Assalomu alaykum. Yurtimizda soat 12:00 efirda Hudud informatsion dasturining kunduzgi soni. Studiyada Dinoza Saidova va hamkasbim Anvar Azimov. Assalomu alaykum. O'zbekistonda pasport va avtoraqamni uyiga yetkazib berish xizmati yo'lga qo'yiladi. Hukumat qarori bilan tasdiqlangan reglamentga ko'ra, ushbu sayyor davlat xizmatidan foydalanishni istovchilar migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasining rasmiy veb-sayti, call markaz yoki mygov.uz axborot portali orqali murojaat qilishadi. Ayridam shu kabi kunning ayrim muhim yangiliklari haqida Hudud Digest'da tanishing. Toshkent viloyatida daryo o'rtasida qolib ketgan 2 nafar yigit favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan qutqarildi. Ma'lum qilinishicha, 2 nafar o'smir yigit daryo suvining sathi pastligidan foydalanib, daryoning markaz qismida baliq ovlamoqchi bo'lgan. Birozdan so'ng suv sathi ko'tarilib, oqim tezlashgani bois yigitlar qirg'oqqa chiqa olishmagan. Biroq qutqaruvchilarning sa'y harakatlari natijasida yigitlar sog'-salomat qirg'oqqa olib chiqilib, yaqinlariga topshirilgan. İctimai tarmoqlarda Sergeli tumani quruvchilar mahallasi markaziy ko'chasida yomg'ir yog'ib turgan paytda asfaltlash ishlari olib borilgani haqida xabarlar tarqaldi. Qayd etilishicha, ushbu voqeadan so'ng tuman hokimligi xodimlari tomonidan mazkur hududga chiqib jarayon to'xtatilgan va yomg'ir tingandan so'ng asfaltlashtirish ishlari qayta amalga oshirilgan. Mazkur holat bo'yicha xatoga yo'l qo'yib, noqulay ob-havo sharoitida qilingan asfalt uchun quruvchi tashkilotga mablag' to'lab berilmaydi. Qoraqalpog'istonda qariyb 120 million so'm soliq to'lovlarini o'zlashtirgan inspeksiya xodimlari ushlandi. Ma'lumotlarga ko'ra, tuman davlat soliq inspeksiyasi mas'ul shaxslari 86 nafar fuqaroning mol-mulk va yer solig'i uchun to'langan salkam 120 million so'mlik soliq to'lovlarini bank kassasiga kirim qilmasdan, ularga qalbaki cheklar taqdim qilish orqali ushbu mablag'larni firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan. Hozirda mazkur holat bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Toza ichimlik suvi ko'pchilik tuman va qishloqlarda, ayniqsa eng chekka hududlarda yashaydigan aholini qiynaydigan muammolar ro'yxatining boshida turadi. Bugun Qoraqalpog'istonning iqlimi eng og'ir manzillarga, shuningdek Navoiy viloyatining olis hududlariga toza ichimlik suvini yetkazish masalasiga davlat siyosati darajasida qaralmoqda. Buning natijasida fuqarolarning uzoq yillik muammolariga barham berilyapti. Jumladan Navoiy viloyati Xatirchi tumanidan Tasmachi mahallasida istiqomat qiluvchi aholi vakillari ham toza ichimlik suvi bilan ta'minlanib, aholining bir necha yillik orzulari ushaldi. Hozirgi reportajimiz shu haqda. Mamasol ota Alla Nazarov 76 yoshda. Otaxon Navoiy viloyati Xatirchi tumanining Tasmachi mahallasida tug'ilib o'sgan. Otaning ta'kidlashicha, mahalliy aholi ichimlik suvidan beminnat foydalanishni yillar davomida orzu qilgan. Aholi ilgari suvni ariqlardan tindirib iste'mol qilishgan bo'lsa, 20 yilcha oldin yer osti quvur tashlash yo'li bilan suv olib ichgan. Ammo bu suv anchagina sho'r va qumli bo'lgan. Endi esa buning barchasi ortda qolgandan ular xursand. Jumrakni shunday ochadi, satilni to'ldirib uyiga kiradi degan, choy qaynatib ichadimi, suvni o'zini ichadimi, mana shu muntazam mana shu suv bilan ta'minlan. Soha vakillaridan olingan ma'lumotlarga ko'ra, Tasmachi mahallasiga yangi suv inshooti qurilib, yana bitta suv inshooti to'liq rekonstruksiya qilindi. Tasmachi mahallasini investitsiyalar dasturi asosida 8 milliard mablag'lar hisobiga 14-22 kilometr tarmoq tortilgan bo'lib 787 ta aholi toza ichimlik suv bilan ta'minlandi. Bundan tashqari 22-23 yil Tasmachi 2-chi bosqich investitsiya dasturi asosida 3880 ta xonadon toza ichimlik suv bilan ta'minlandi. Albatta, fuqarolarni markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami yildan yilga kengayib bormoqda. Bunday imkoniyat yangi obod manzillarda farovon hayot kafolati bo'lishi shubhasiz. Jamiyatimizda kimdir boshqalardan yordam kutib yashasa, ayrimlar o'zgalarga ham naf keltirish harakatida bo'ladi. Surxondaryo viloyatining Angor tumanida yashovchi Sofiya Mahmudmurodova birinchi guruh nogironi bo'lishiga qaramasdan tikuvchilik bilan shug'ullanadi. Bugun uning kichik bo'lsa-da o'z biznesi mavjud. Uyda o'tirib, hunari ortidan yaxshigina daromad topadi. Xonadonining kam kostini to'ldirishga hissa qo'shadi. Quvonarlisi, u buning ortidan nafaqat o'zining, balki mahallasidagi ishsiz xotin-qizlarning ham bandligini ta'minlagan. Ushbu viloyatdagi muhbirimiz Muqaddas Panjiyeva mavzuni davom ettiradi.
imkoniyatni kutib emas, uni yaratib yashash kerak. Surxondaryo viloyati Angor tumani Gulzor mahallasida istiqomat qilib kelayotgan Sofiya Mahmudmurodova ham birinchi guruh nogironi bo'lishiga qaramasdan bugunda tikuvchilik faoliyatini yo'lga qo'yib, mahallasidagi ishsiz xotin-qizlarni bandligini ta'minlashga ko'maklashmoqda. Tikuvchilikni boshlaganiga 10 yil bo'lgan lavhamiz qahramoni bugun buyurtmalar soni ortib borayotganligi hamda ishchilar sonini 10 tagacha yetkazganligini aytmoqda. Ular kunning 2 qismida faoliyat yuritishadi. Hozirgi kunda bog'chalardan, keyin tibbiyot birlashmalaridan buyurtmalar olib, ishlarimni kengaytirib, ushbu buyurtmalarni o'z vaqtida bajarib berib, ishlarimni davom ettiryapman. Bundan 5 yil avval xastalik sabab oyoqlari o'ziga bo'ysunmay qolgan Sofiya hayot sinovlariga taslim bo'lmadi. Oldingi intilish va harakatni o'ziga shior qilib oldi va asta-sekin buni uddasidan ham chiqmoqda. Tashlanayotgan sekin qadamlar yana bir kun oldingi ahvolga qaytishiga ishonadi. Insonlarni meni imkoniyat cheklangan deb qarashlarini xohlamayman. Va o'shanday bo'lib uyda o'tib qolishni ham xohlamayman. Xudoga shukr, hunarim bor. Shu hunarim orqasidan el xizmatidaman. Muhimi insonning o'ziga bo'lgan ishonchi va harakati. Sofiyaning oldindagi rejasi esa 2 yil ichida katta tikuvchilik sexi faoliyatini yo'lga qo'yishdir. Saudiya Arabistoni O'zbekiston fuqarolari uchun elektron viza olish imkonini ochdi. Endi o'zbekistonliklar Qirollik turizm vazirligining maxsus portali orqali onlayn viza olishlari mumkin. Ko'p martalik ushbu viza yil davomida umra qilish hamda qirollik bo'ylab sayohat qilish imkoniyatini beradi. Endi esa shu kabi yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing. Joriy yilning 28-iyul kuni Namangan shahar Davlatobod tumanida yashovchi ayol viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, unda shu yil 26-iyul kuni mevali bog' barpo etish uchun yer maydoni olish maqsadida internet tarmog'i orqali Namangan shahrida yashovchi 2 nafar shaxslar bilan gaplashganligi, ular Yangi Namangan tumani Mustaqillikning 5 yilligi mahallasi hududida joylashgan, o'zlariga tegishli bo'lgan Namangan shahar hokimligi tomonidan molxona qurish uchun ajratilgan 4 gektar yer maydonida molxona tashkil qilmay, 1 gektar qismini hokimlik qarorini kadastr idorasida ishlovchi tanishlar orqali bog'dorchilik qilish uchun o'zgartirib, qaror chiqartirib berishini va'da qilib, evaziga 172 million so'm berishini aytishgani va avvaldan 100 million so'm talab qilayotganini ma'lum qilib, ushbu shaxslarning harakatlari qonuniyligini tekshirib berishini so'ragan. Mazkur arizaga asosan, boshqarma tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida shu kuni soat 13:00 Yangi Namangan tumanida joylashgan tamaddixonada arizada nomi keltirilgan fuqarolar arizachidan 1 gektar yer maydoni uchun talab qilgan 100 million so'm pullarni olgan vaqtda ushlandi. Holat yuzasidan hozirda tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Firibgarlikni kasbga aylantirgan shaxslar endi qonun oldida javob berishadi. Xabaringiz bor, joriy yilning 2-5 avgust kunlari Abu Dabi shahrida sportning aralash jang san'atlari turi bo'yicha xalqaro musobaqa bo'lib o'tdi. Quvonarlisi 46 davlat orasida medal jamg'arish bo'yicha jangchilarimiz 5-chi o'rinni qo'lga kiritishdi. Kecha Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportida vakillarimiz tantanali ravishda kutib olindi. Hozir shu haqda 12-17 yosh oralig'ida bo'lib o'tgan jahon chempionatida 600 dan ortiq MMA'chilar ishtirok etishdi. Musobaqada vakillarimiz 3 ta oltin, 2 ta kumush va 10 ta bronza medalni qo'lga kiritishdi. Terma jamoamiz bosh murabbiyi yutuqlar salmog'i bundan ham yaxshi bo'lishi mumkin edi, deyapti. Uning ta'kidlashicha, bunday bo'lishiga hakamlar yo'l qo'ymagan. Endi jichi sudyalarning xatolari bilan biz farzandlarimiz yutuqni berib yubordi ularga. Bo'lmasa yana ko'proq chempion bo'lar. Sudyalar xato qildi endi. 2-3 ta bollarimizni finaldagi yutuqni boshqalarga berib yubordi. Agar ular bo'lmaganda kamida 3-chi o'rin olardi. Jahon chempionatida jami 49 nafar sportchimiz ko'rinish berdi. Bu galgi musobaqada qizlarimiz ham yaxshi natijalarni qayd etishdi. Sevara Sadullayeva delegatsiyamizni oltin medal bilan boyitgan jangchilarimizdan biri. Uning bu sport tur bilan shug'ullanishiga yaqinlari xayrixoh bo'lmasa-da, Sevaraning maqsadlari aniq. Onam ozgina qarshilik qiladilar. Bo'ldi, katta qiz bo'lib qolding deydi. Lekin o'zim qiziqishim bor. Birlashgan Arab Amirliklari
bo'lib o'tgan mazkur jahon chempionatida eng ko'p medallar Ukraina terma jamoasiga nasib etdi. Amerika Qo'shma Shtatlari, Tojikiston, mezbonlar va O'zbekiston terma jamoalari bu borada kuchli beshlikka kirishdi. MMA'chilarimiz endilikda oktyabr oyida Bahrayn davlati mezbonligida o'tadigan Osiyo chempionatiga tayyorgarlikni boshlab yuborishadi. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz hozircha mana shulardan iborat edi. Doimgidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida. Shunday ekan, mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Studiyada Dinoza Saidova va Anvar Azimov bo'ldi. Hozircha sizlar bilan xayrlashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Yaxshi yangiliklar doimiy hamrohingiz bo'lsin. Ko'rishguncha. Omon bo'ling.